Mana shu joyga keldim. Ukani kontaktlarini olib oldim. David Kim ekanlar. Aynan shu modeli, aynan shu modeli yo'q ekan. Sotuvda yo'q ekan. Xitoyda ham yo'q ekan. Zakaz bilan chiqar ekan. Hozir bular aytishyaptiki, zakaz. Sorry, sorry. It's okay, it's okay, it's okay. Zakaz, minimal zakaz 100 ta olish kerak ekan. Hozir endi gaplashamiz. Bitta, ikkita olsa bo'ladimi? Man shu xo'jayinlar bilan gaplashib ko'raman dedi. Xudo xohlasa, yaxshi yangilik kutib qolamiz. Buni Westings degani ham bor ekan, xohlasanglar. Westings boshqacha ekan ro'yxatini. Beradigan. Ertaga ham yana ishlayotgan payti kelamiz. Yaxshi videolar kutib qolinglar.